bugungi kunda yoshlar tadbirkor sportchi yoki boshqa sohalarda salmoqli yutuqlarni egallayotgan bo'lsa biz hozir so'z yuritadigan yoshlar jinoyatchi sifatida tilga olinadi gap qashqadaryolik 3 nafar fuqaro haqida bormoqda ular shahrisafs chiroqchi avtomobil yo'lida uyga ketish maqsadida nexia avtomashinasiga mingan yo'lovchiga nisbatan talonchilik harakatini amalga oshirgan voqea tafsilotlari muxbirimiz lavhasida chiroqchi tumanidagi ko'kdala mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi hali 20 yoshga ham to'lib ulgurmagan 3 nafar yosh yaqinda talonchilik sodir etganligi ko'ngilni xira qiladi mazkur talonchilik yuzasidan olib borilgan surishtiruvlar natijasida bu jinoyatni nexia ga yo'lovchi sifatida chiqqan chiroqchi tumani ko'kdala mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi hamqishloqlar sodir etgani ma'lum bo'ldi talonchilardan jabrlanuvchining kurtkasi va retmi sakkiz rusumli telefon daliliy ashyo sifatida olindi kuni kecha mazkur holatni sodir etgan shaxslar yashaydigan ko'kdala mahalla fuqarolar yig'inida o'tkazilgan yig'ilishda uchinchi sektor rahbari viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i chiroqchi tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtiruvchi boshqarmasi va prokuraturasi mutasaddi idoralar vakillari mahalla oqsoqollari faollar jinoyatga qo'l urgan yoshlarning ota onalari ishtirok etdi yig'ilishda sodir etilgan jinoyatni yuzaga kelish omillari tahlil qilindi jinoyat kodeksining bir yuz oltmish oltinchi moddasi ikkinchi qismi a va v bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib ularga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilib Hozir kunda tergov harakatlari davom ettirilmoqda qo'l urilgan har qanday jinoiy holat kechirim so'rash bilan oqlanmaydi aslida bu holatdan xulosa shuki ota onaning mahalla kuyning tarbiyadagi nuqsonlari kamchiliklari oqibati bu hayotga yengil qarash bolaning nima ishlar bilan mashg'ulligiga qiziqmaslik kimlar bilan yurganini surishtirmaslik mana shunday salbiy holatlar kelib chiqishining bosh sababi desak xato bo'lmaydi Zulfizar Kamol va Abdulqosim tulovatov qashqadaryo yoshlar